hozir sizlar bilan ranglar bilan to'g'ri ishlashni ko'rib chiqamiz. O'zi har bitta soha eksperti uchun alohida rang qilib olgan yaxshi. Misol uchun doktor, qurilish, shaxsiy brend quradiganlar, marketolog, atir sotuvchilar, qanaqadir fast foodda yo'nalish bo'yicha bo'lishi mumkin. O'shalar bo'yicha alohida rang qilib olishimiz kerak. Hozir sizlarga bularni ketma-ketlik bo'yicha ko'rsatib o'taman. Hozir men sizlarga undan oldin ko'rsatib ketishim kerak bo'lgan saytni ko'rsataman. Bu Color Hunt. Bu yerda sizlar ranglarni birlashmasini olasizlar. Ya'ni bu yerda mana ko'k rangga oid ranglar mana. Masalan uchun mana bu yerda to'q, bu yerda och. Undan tashqari bu yerda xohlagan ranglarga bemalol topsanglar bo'ladi birlashmasini. Hozir ko'pchilik mana bu qaymoq rang ishlatyapti. Shundan men sizlarga bitta referens ko'rsataman, ya'ni ranglardan qanaqa to'g'ri foydalanishi. Обычно har doim biz kompens ochamiz, rang deb yozamiz, release format bo'ladi. Har doim biz solid tashlaymiz. Solid tashlagandan keyin men fil bilan rang beraman. Ya'ni o'zim nastroykasini to'g'rilamayman. Bu yerdan kopiya qo'ygan, mana uni bosinglar kopiya qiladi. Bu yerdan kopiya qo'ygan rangimni bu yerga tashlayman mana. Orqa fonimiz ochiq qaymoq rang bo'ldi. Sizlar bitta narsani qoida qilib olishingiz kerak. Misol uchun, orqa fonga ochiq rang beradigan bo'lsanglar, oldidagi tekstlari, sheyplari avtomatik holatda to'q bo'lishi kerak. Ya'ni orqa fon och, oldi fon ham och bo'lmasligi kerak. Ya'ni tekstlar bilan mana bu sheyplar, orqa fonlar bir xil bo'lib ketib qolmasligi kerak. Shu narsani umuman esdan chiqarmanglar. Orqa fonni ochiq qildinglarmi, ustidagi elementlarni to'q qilinglar yoki orqa fonni to'q qildinglarmi, ustidagi elementlarni ochiq qilinglar. Misol uchun, hozir men orqa fonni ochiq qildim. Bunga endi men bunaqa rectangle tashlab olaman, ya'ni to'rtburchak shape tashlab olaman. Buni hozir qizil qilib turaman mana. Sizlar hech qachon mana bu orqa foni mana bunaqa begi rang dedi, ya'ni qaymoq rangda qizil yoki qanaqadir mana bunaqa ko'k, mana bunaqa sariq ishlatib qo'ymanglar. Bular juda ham xunuk rang. Sizlar mana bu yerga kirganingizdan keyin o'zi ko'rsatadi mana qanaqa ranglardan foydalanishingizni. Misol uchun men mana bu rangni oldim. Endi ustidagi foniga mana bunaqa qarama-qarshi rangni olishim kerak. Misol uchun mana ko'rasizlarmi qanaqa mos tushyapti. Misol uchun buni hozir 12:00 qilaman. Hop, buni ozgina ko'paytiraman. Mana buni ham 12:00 qilaman. No, buni 500 qilib qo'ya qoling. Bironta tekst yozamiz ustiga. Hop, mana buni 100 qilaman. 100 qilganimdan keyin ozgina yonroqqa cho'zib qo'yaman. Yonroqqa cho'zib, mana bu narsalar bilan sizlar ishlanglar. Bu juda ham kerakli narsa after o'zida. Mana misol uchun mana bunaqa narsa yasab oldim shape. Buni ustiga qanaqadir ikonka, yana nimadir qo'yishim mumkin. Misol uchun, hop, nima qo'yishim mumkin? Marketing deb yozdim. Okay, mana bu yerdan ikonkani tanladim. Bu yerdan mos tushadigan ikonkamiz bormi endi? Yaxshiroq ikonka tanlashimiz kerak. Misol uchun mana bu yoki mana bular. Liboy bitta o'zingizlarga mos keladigan rangni tanlab olasizlar. Menga mana bu ko'proq yoqdi. Mana shuni tanlab oldim mana. Buni olib kiraman afterga. Afterga olib kirdim. Endi qaranglar. Buni sizlar orqadagi fon bilan ochiq qilsanglar, bunga fil bering. Fil berib turib orqadagi fon bilan ochiq qilsanglar, mana orqa foninglar mana bu bilan bir xil bo'lib ketib qoladi. Ya'ni unchalik bilinmayapti. Buni bilintirish uchun sizlar oldin mana buni bitta duplikat qilasizlar, shape duplikat qilganingizdan keyin buni ham 500, buni ham 500 qilasizlar. Keyin buni 450, keyin buni ham 450 ga kichraytirasizlar mana. Hozir men rangni o'zgartirib ko'rsataman mana. Biz ham bunaqa alohida bitta narsa qilib oldik. Xuddi shuni bu yoqqa mana yoqdagi anaqa razmer bilan bu yoqdagi razmerni bir xil qilib olishimiz kerak. Mana. Qo'yganingizdan keyin endi buni ustiga tekst qo'yasizlar mana. Ikonkani qo'yasizlar mana. Qo'yganingizdan keyin ozgina kichkina bo'lib qolibdi. Katta bo'lib qoldi, ozgina kichkinaroq qiling. Mana buni esa 80. Bo'ldi, chotki. Endi qaranglar. Mana buni ozgina kichkinalashiraman. Примерно mana 55. Mana ko'rasizlarmi? Endi ikonkaga bo'lgan fokus endi ancha ochilyapti. Endi buni ham yana ham ochiq qilish uchun bu yoqdagi rangimizga qaytamiz. Bu yoqdan sal to'qroq rang olishimiz kerak bo'ladi. Misol uchun mana bu. Xo'p, mana ustidagi rangga Ctrl V qilaman. Bunday qilib Ctrl V. Orqadagi fonga endi mana buni berib qo'yaman. Mana buni berib qo'yaman-da, buni opacitysini bir 20 qilib qo'yaman. Bu silishkim ochiq turmasligi kerak. Bu bilinar bilinmas mana bunaqa holatda turishi kerak. Chunki bunday ko'rayotgan odam baribir ham hozir men sizlarga bunday to'q qilib ko'rsataman. Mana. Bu yaxshiroqmi yoki mana bu bilinar bilinmas yaxshiroqmi? Bu ancha skromniyroq, ya'ni minimalizmda bu narsa juda ham ko'p foydalaniladi. Mana misol uchun mana bunaqa tekst berdinglar, mana bunaqa ikonkadagi rang berdinglar. Endi buni yoniga marketing deb yozasizlar. Misol uchun endi bu yoqdagi rangni kopiya qilib olasizlar-da.
bu yoqqa tashlaysizlar. Mana. Tashlaganingizdan keyin bu yoqqa o'rtasiga moslab turib, ozgina kattalashtirib qo'yamiz 160 ga. Okey. Mana. Ko'rasizmi? Ya'ni, voy, saqrang bo'lib ketib qoldi. Qaranglar. Bu yerda ko'rganingizda fokus faqat to'rga ketyapti. Endi buni ham yana ham ochish uchun nima qilish kerak? Ya'ni bu yerda yana ham umumiy detalizatsiya bilan ishlash uchun nima qilish kerak? Orqadagi fonni duplikat qilish kerak. Bunga grid tashlaymiz. Gridni biz mana bu rangimizni berib olishimiz kerak. To'q rangimizni berib olishimiz kerak. Buni slayder qilamiz. Slayderdan ozgina kattalashtirib qo'yamiz. Buni где-то bir 3 yo 4 atrofi 5 mana. 5 qilsa yaxshi formatda bo'ladi. Ya'ni sizlar har doim gridni bilinar bilinmas beringlar. Chunki men hozir men juda ham ko'p bozorda ko'ryapman gridni slishkam yarki qilib tashlashyapti. Grid bu orqa backgrounddagi fon. Fon unaqa fokus tortadigan narsa bo'lmasligi kerak. Nimaga desanglar, ko'rayotgan narsalar orqa fondagi bilan fokus tortib ketadigan bo'lsa, mavjudagi narsalarga fokus ketmay qoladi. Sizlarni bu nima desam ekan, ishinglardagi professionalizmni ozgina yiroqda qilib qo'yadi. Ya'ni sizlar o'zingizlarni ustingizda qanaqadir ma'noda ishlamagan, undan tashqari professional emasliklarini ko'rsatib qo'yadi. Men har doim 5 qilaman. 5 yoki 3 atrofida qilaman. Voy, yana seyfga qo'lim ketib qoldi. Ya'ni mana ko'rayotgan bo'lsanglar, orqa fonda ozgina bilinar bilinmas turibdi. Bunga endi biz qanaqadir element qo'shish uchun men buni rangini tanlayman. Mana bunda dumaloq ochdim katta. Ochganimdan keyin bunga men fast box blur tashlayman. Mana fast box blur tashladim. Buni 600 qilaman. O'zini rangidan kelib chiqib qo'yapman, ko'rayotgan bo'lsanglar. Men qanaqadir osmondan rang olganim yo'q. 8 qilamiz, bo'ldi mana. Endi xuddi shuni duplikat qilib tepaga chiqarib qo'yamiz. Bularning endi opacitysini ozgina kamaytirib qo'yamiz. Misol uchun 80 yoki 50 ga bilinar bilinmas turish kerak. Bu keyin orqa fonimizda turish kerak mana. Voy, yana sevik. Mana ko'rayotganingizda endi yamni o'rta fondagi aniq elementimizga fokus tushyapti. Buni har xil rangda o'zgartirib ko'rsanglar bo'ladi. Misol uchun xo'p, qanaqa rang ozgina qidirasizlar, vaqtingiz ketadi, lekin sifatli ish chiqadi. Mana misol uchun mana bu rang. Mana endi orqa fonga mana bu rangni tashlayman. Mana buni och qilaman. Ya'ni orqa fondagi och rang qilaman. Bu ham orqa fondagi och rang bo'lib turadi. Mana ko'rasizlar? Ya'ni biz orqa fondagi rangni bitta kopiya qilib olaylik, keyin bu yerga paste qilamiz. Mana bu yerga bunday tashlaymiz. Buni ham bunday qilib tashlaymiz. Endi bu yerda mana bu narsamizni silishgan bilinib ketib qoldi. Buni bilintirmaslik uchun примерно 15 qilib qo'yamiz, bo'ldi. Mana ko'rasizlarmi? Buni qoidasi xuddi shunaqa. Ya'ni bunda ko'rasizlarmi? Fokus o'rtadagi narsaga ketish kerak. Hech qachon tepaga, pastga ketib qolmaslik kerak. Sizlar har doim o'rtadagi elementga upor beringlar. O'shandagina ishinglar ancha oshadi, ya'ni sifati oshadi. Undan tashqari ranglar bilan ishlashni ko'rsatdim. Ya'ni bu yerda orqa fonimiz ochiq bo'lishi kerak, ustidagi elementlarimiz to'q bo'lishi kerak. Endi shuni men bitta teskarisiga qilib ko'raman. Ya'ni misol uchun men buni rangini olaman. Orqa fonga tashlayman. Tashadim. Endi men marketingdagi rangni olaman, copy. Mana bu solidimizga tashlaymiz mana. Bunday qilib tashladim. Endi ustidagi anaqamiz ko'rinmay qoldi, chunki orqa fonimizdagi rangini kopiya qilib olamiz. Ustidagi tekstga bosib turib, kopiya qilib tashlayman. Bu yerda mana ikonkamizni ham kopiya qilib tashlayman. Endi bu yerdan biz ikonkani orqasiga bergan shape'imizni bilmay qoldi. Buni rangini o'zgartiraman. Bo'ldi mana. Endi mana bu yerdan biz ikkita shape berdik tepasiga. Buni mana bu rang qilib qo'yishimiz kerak. Mana ko'rasizlar? Bu yerda solidimiz ko'rinmay qoldi, chunki har bitta rang o'zgartirganingizda o'shanga qarab turib, ya'ni mana bu ishlatayotgan narsalar, opacity, scale, barobatirlar hamma narsa o'zgaradi. Masalan uchun men buni 10 qilsam, keyin buni ozgina bundoq to'qib qo'ysam, bilinishi boshlaydi mana. Mana ozgina pasaytirib qo'y. Mana. Boya bizni orqa fonni 5 qilganimizda mana shunaqa holatda ko'rinib turadi. Bu yerda 3 ko'rinyapti, ko'rasizlarmi? Ya'ni yana sev qo'rim. Ya'ni ko'rasizlarmi farqi? Mana ko'rasizlarmi? Ya'ni bu yerda orqa fonimiz to'q, ustidagi elementlarimiz och. Fokus o'rtaga ketyapti, o'rtadagi elementga. Sizlar har doim shunaqa element bilan, ya'ni shunaqa rang bilan ishlashingiz kerak bo'ladi. Okey. Endi buni tushunib oldinglar, ya'ni orqa fon och bo'lsa, ustidagi to'q bo'ladi, ustidagi to'q bo'lsa, orqa fon och bo'ladi. Xuddi shuni xohlagan ranglarga qilib ko'rsanglar bo'ladi. Misol uchun, qanaqa rang aktual hozir? Masalan, ko'k rang. Ko'k rangni men to'qini olaman. Misol uchun mana bu rangi to'q.
Mana shuni olib turib orqa fonga tashlayman. Tashladim. Endi buni ochrog'ini copy qilib olaman. Mana bunimizga tashlab olamiz, shape'imizga. Tashlagandan keyin mana bunga hop och rang beramiz. Yo'q, to'xtanglar. Mana bu rangga copy, bu yoqqa paste. Bu yoqqa ham paste. Mana buni oq qilib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni mana buni o'zining rangidan keyin buni ozgina bir 25 ga ko'tarib qo'yamiz. Yo'kida teskaravachasiga buni olib turib botga qo'yamiz. Ana endi birinchi boshladi buni 15. 5 qilamiz buni. Ko'rasizlar? Ya'ni boya 15 qilayotganimizni yaxshi bilinyapti. Bu yerda ozgina raziyasi ko'rinyapti. Ctrl S qo'lim ketib qoldi. Mana xohlagan ranglarga bu narsadan foydalansanglar bo'ladi. Misol uchun orange, purple, red, ya'ni inglizcha aytayapman, ya'ni qizil, yashil, ko'k, sariq, ya'ni qanaqa ranglar bor? Xullas, jamiki ranglardan xuddi shunaqa foydalansanglar bo'ladi. Ko'rasizlarmi? Ya'ni fokus o'rtadagi narsaga ketyapti, orqa fon to'q, ustidagi elementimiz och. Juda ham chiroyli va minimalizm bu sizlarni sifatlarini ancha oshirib beradi. Okey, endi xuddi shu narsani biz ekspertlarda ko'ramiz. Buni rang deb yozib qo'yaman. Xo'p, men bu yerdan hozir Asror akaning videolarini olib kirib olishim kerak bo'ladi. Mana men Asror akaning videolarini olib kirib oldim bu yerga. Mana bu yerda ko'rishingiz mumkin, stok video. Endi bu yerda men final olib kiraman. Ya'ni bu montaj qilingani. Buni ovozini o'chirib turing. Okey, men buni rangini o'zgartirib qo'yaman. Qaranglar mana. Bu yerda men hozir mana motion boshlanadi. Bu yerda ko'rayotgan bo'lsanglar mana kiyimni rangi, mana oq ko'yni, ustidagi rangi, orqa fon ko'rayotganinglardek farqi bor. Ya'ni bu yerda eng asosiy rang ko'k, ya'ni ko'k bilan oq bo'lyapti. Mana xuddi shunaqa rangdan foydalanganman. Ko'rishingiz mumkin mana. Ko'k, oq, ko'k bilan oq bo'ldi. Boshqa ortiqcha rang umuman ishlatmaganman. Nimaga? Chunki men videoni o'zidan kelib chiqib ranglarni tanlayman. Misol uchun yana bitta boshqa proyekt olib kiraman hozir. Mana olib kirib oldim. Mana buni ham alohida kompozitga ochib olaman. Mana o'chirib tashlayman. Mana qaranglar. Bu yerda mana bunaqa brown, ya'ni to'q qanaqadir ana o'zbekchada tushunmayman. Xullas to'q rang brown. Bu yerda keyin mana yuzlarida anaqa turibdi. Qaymoq rang turibdi. Xuddi shu narsadan men foydalanib mana ko'rishingiz mumkin. Orqa fonim slishkam och emas, qaymoq rang turibdi. Ustidagi mana bunaqa elementlari brown turibdi, ko'rasizlar? Ya'ni mana bu yerdan ham ko'rishingiz mumkin mana. Mana shu o'zidan ham ko'rishingiz mumkin mana. Mana bu yerdan qaymoq rangda och qaymoq rang turibdi bu yerda. Slishkam oq emas, och qaymoq rang. Endi shu yerga men mana bunaqa elementlarni animatsiya qilganman. Ya'ni men videodan kelib chiqib ranglarni qo'yganman. Bu mana ko'rayotganingizda juda ham ko'zga yoqimli. Bu sizlarni sifatinglarni qanaqadir ma'noda sizlar chekka oshirmoqchi bo'lsanglar, juda katta foydasi bor. Ya'ni odam bitta sezadi yaxshi bu narsaga yondashishinglarni. Mana ko'rasizlarmi? Ya'ni bu yerda yana bunday qilyapti. Mana motion qilyapman. Motionda mana bu yerda faqat xuddi shunaqa ranglardan foydalanganman. Umuman chetlashib ketib qolmaganman. Mana ko'rishingiz mumkin. Bot. Xuddi shunaqa. Endi bu yerda Asror akadagi ko'ramiz mana. Asror akada ham xuddi shunaqa, ya'ni o'zining fonidan chiqib ketmagan holatda ranglarni qo'yibman. Ko'rasizlarmi? Bu sizlarga juda ham katta plusga ishlaydi. Imенно montaj qilayotganinglarda. Endi qaranglar. Xo'p, sizlar misol uchun stok video tashladinglar mana. Asror akaning stok videosi. Xo'p, stok videosida men bu yerga hozir o'ylashim mumkin, Ctrl E tashab turib, unda qarab bo'ldi, okey deb turib mana bunaqa fil beraman. Men juda ko'pchilik shunaqa xato ko'raman-da. Bundoq qilib turib, mana bunaqa rang qo'shamanmi, mana bunaqa rang qo'shamanmi, ustiga qanaqadir mana bunaqa shape bundoq olib turib, hozir buni o'rtaga to'g'rilab oling. To'g'rilab olib turib, buni sariq qilib qo'yamanmi? Buni o'zini ishlatadigan joy bor, ya'ni mana bu yashil bilan sariq bir-biriga tushadigan rang. Lekin degan joyi bor. Bitta ma'no o'chiradigan bo'lsa, ko'rasizlar farqi. Yer bilan osmonchalik farqi bor. Yer bilan osmonchalik farqi bor. Endi men sizlarga hozir o'sha Instagramda bitta bolani montaj qilganini o'zim rang berib ko'rsataman, ya'ni amalda ko'rsataman, ularning xatoligini nimada anaqa nimaga ko'rsatib o'taman. Mana videoni olib kirib oldim. Bu yoqqa tashlayman. Xo'p, mana bu yerni X qilib turamiz mana. Bu yerda ko'rayotganingizdek ko'k, oq, keyin mana bunaqa kulrang narsa bor, ya'ni kulrang rang bor. Endi qarab turinglar, hozir mana bu yerda ekspert chiqadi. Ekspert fonini qaranglar-da.
Endi bu yerdagi fonni qaranglar. Yer bilan osmonchalik farqi bor. Bolalar, bunaqa sizlar rangdan ishlatmanglar. Men sizlarga hozir mashdagi ranglardan kelib chiqib, bitta sizlarga umumiy stilistga qilib beraman. O'sha narsadan foydalaninglar, ya'ni orqa fonlardan foydalaninglar. Misol uchun hozir bu yerda men freeze frame qilaman. Time freeze frame mana shu yerda qotadi. Endi qarab turinglar, men bu yerga solid tashlayman. Okay. Ko'zini o'chirib turaman. Bunga fil beraman. Fil bergandan keyin, hop, orqa fonga mana bu yerda begi rang turibdi, ya'ni qaymoq rang. Bitta tashlayman. Ko'zini yoqaman. Bu yerdan ozgina ochartirib qo'yishim kerak. Mana bunaqa ochroq qilib qo'yishim kerak. Mana. Ko'rasizlar? Orqa fon bilan bir-biri bilan mos tushishini xuddi shunaqa, ya'ni mana shunaqa ranglardan foydalaniladi. Ya'ni ustidagi elementda mana bunaqa uje kulli rang turibdi, keyin qora, mana bu yerda keyin oloq rang turibdi. Xuddi shunaqa, ya'ni boyiga ko'rsatganimdek, mana bu yerdan bundoq qilasizlar. Begi rang tanlaysizlar. Mana bu yerda oloq rang bor. Kopiya qilib turib, misol uchun tekst yozasizlar. Expert motion. Okay, mana o'rtaga to'g'rilab oldinglar. Qanaqadir tekst qo'ymoqchisizlar. Endi misol uchun qilib ko'rsataman, soddaroq qilib qo'ydinglar-da. Endi qaranglar. Rangini, boyagi orange rangini olib tushsanglar, mana ko'rasizlarmi qanaqa mos tushishini. Endi shunga bitta bu yerdagi mana orqa fondagi mana bitta qora turibdi. Bu yerda qora, ya'ni bitta joylarda qora turibdi. Mana shu qoradan, ya'ni silish ham qora emas, ya'ni to'q rang. Misol uchun, hop, mana misol uchun mana bunaqa rangdan olib turib, mana bunaqa shape chizib olasizlar. Ctrl V qilasizlar, o'sha bergan ranglarni. Bundoq olib turib, o'rtaga to'g'rilab, bitta pastga tushirib qo'yib turib, buni opacity'sini bir imенно mana shunaqa to'q holatda emas, ochroq holatda. Misol uchun 5 tipa mana shunaqa holatda qilsanglar, mana ko'rasizlar, ancha chiroyli bo'ladi. Buni o'zidagi rangi ham mana uni o'zidagi rangni olib turib ham ozgina opacity'sini pasaytirib qo'ysanglar, mana bunaqa chiroyli narsa chiqadi. Sizlar har doim shunaqa narsadan foydalaninglar. Yo'kida mana uni oq qilib qo'ysanglar ham bo'ladi. U yerda oq rang turadi, lekin oq qilsa mana ko'rasizlar, ustidagi rang bilan bir xil bo'lib ketyapti. Uning uchun mana bu ishlatgan to'qimizni olib turib, bitta kopiya qilib qo'yaman. Bo'ldi, mana. Ko'rasizlarmi? Ya'ni stilistga xuddi shunaqa ketish kerak. Mana bu yerdagi ranglardan foydalanib turib, mana bunaqa narsa chiqarishinglar kerak. Sizlar hozir mana bu yerda mana ko'rasizlar, bu yerda ko'k ishlatgansizlar. Ko'k, masalan, yer shari ko'k deb oladigan bo'lsa, mana bu fon u anaqa oyda yokida oymi yokida quyoshmi o'rtasidagi rangsi juda ham katta. Sizlar unaqa rangdan foydalanmanglar. Iltimos, juda ham ko'p joylarda bu narsani men kuzataman. Mana yo'llarda ham ko'k rang ishlatganlar mana. Orqa fon purple, oloq rang, bu yerdan mana ustlarida ozgina oq rang turibdi. Bu yerda ko'k rang ishlatganlar to'g'ri, lekin bu narsadan to'g'ri foydalanmaganlar. Misol uchun mana qaranglar. Bu yerda ko'k turibdi-da, orqa fonga vintage bergan. Mana. Men sizlarga hozir bitta narsa ko'rsatib o'tib ketaman. Qaranglar. Men juda ko'pchilikni ko'raman. Asablarim buzilib ketadi. Iltimos, unaqa xatolik qilmanglar. Mana qaranglar. Oq fon tashladinglarmi? Bo'ldi, oqligicha qolsin. Mana bu narsani bermanglar. Iltimos sizlardan. Men sizlardan mana iltimos qilib so'rayapman. Iltimos, bu narsani qo'ymanglar. Bu ishinglarning sifatini yerga urib yoradi. Nimani hisobiga desanglar, oq fon o'zi yarki rang. Mana bu to'q rang bu narsani buzadi. Buzgandan keyin sizlarning ishinglar avtomatik sifati ham tushadi. Sizlar shu narsani xohlaysizlarmi? Ishinglarning sifatini tushishini xohlaysizlarmi? Конечно, yo'q, xohlamaysizlar. O'shaning uchun sizlar bu narsadan umuman foydalanmanglar. Bu narsani qachon foydalanasizlar? Misol uchun orqaga ramp deb, misol uchun gradient ramp berdinglar. Orqa fon qachonki to'q bo'lsa, misol uchun men buni ochroq qilaman. Men buni to'qroq qilaman. Men buni radial qilib turib, bundoq qilib turib, men buni ozgina pastga bundoq qilib tushirib qo'ysam, endi qarab turinglar. Men buni o'chiraman. Mana bunaqa holat turibdi. Men buni bersanglar bo'ladi. Okey, men bundan qilib ozgina o'ynatib, balobattirlar qilib bersanglar bo'ladi, lekin sizlardan iltimos men bunaqa oq fonga bermanglar. Mana bu yerda ham shunaqa turibdi. Vintage berilgan bu yerga. Umuman bunaqa bermanglar. Bu videoni juda ham sifatini tushirib yoradi. Mana bu yerdagi fonda qaranglar-da, mana. Misol uchun mana xuddi shu videodan kelib chiqqan narsa qilaman. Mana bunda oq tashladim. Misol uchun mana bu oq, bu o'sha ekspertning yuzi. Mana ekspertning yuzi 150. Mana sizlarga mana joyida motion qilib beraman mana. Ekspert yuzi, bu yerdan qo'pol gaplashing,
konsultni hurmat qiling. No, okey, mana bunaqa qilamiz buni. Bundoq qilib turib, mana buni oq qilamiz. Oq qilgandan keyin mana bunaqa tashlaymiz. Tashlagandan keyin buni ozgina nastroykasini o'zgartirib qo'yamiz. 17:00. Buni 400. Xo'p, mana buni ozgina bundoq ko'paytirib qo'yamiz. Endi buni xuddi shunaqa mana bunaqa to'rt burchak qilib chiqsak bo'ladi. Duplikat qilamiz. Xo'p, bundoq qilib 400 и 400. Duplikat qilgandan keyin ozgina kattalashtirib qo'yamiz. Buni примерно bu yog'iga. Okey. Например, hozir bunda to'g'ri. Okey. Bu narsasini endi ozgina kichkinalashtiraman. Buni bu yoqqa, uni yoqqa. Buni 125 qilaman. Okey. Ozgina pastroqga tushiraman. O'rtasidagi anaqani rangsini ochib qo'yaman. Ya'ni bu mana bunimiz ozgina miqdori. Mana bu 600. Yo'q, 500. Mana bu 600 bo'ladi. Okey. Buni 500. Buni 600. 500 qo'yma 600. Endi buni ozgina bu yoqqa qo'shiramiz. Pastroqga tushiramiz. Bu yoqqa qo'shiramiz, pastroqga tushiramiz. Ozgina yana pastroqga mana. Okey. Mana ko'rasizlar? Bu yerda mana bo'pti, xo'p, mayli, mana bunaqa tosh effektini berdik ham deylik. Masalan, tosh nima edi inglizchasiga? Xo'p, tosh. Stone. Mana bu yerga stone yozamiz. Buni all image ga o'tkazaylik. Ya'ni stone png. Stone nest deb yozaman. Ya'ni ko'proq toshlar bo'ladi. Xo'p, bu yerda qanaqa tosh ishlatilingan? Okey. Bular silishgan xunuk toshlar-da. Mana bu sal yaxshiroq ekan, mana shuni olib turaylik. Mana shu yaxshiroq ekan. Okey, buni bundoq tashlaymiz, bundoq qilamiz. Bu png emasmikan? Okey, buni png qo'yamiz, bo'lmasa bundoq qilib color range bu yoqqa tashlaymiz. Ozgina ko'paytirib turamiz. Ya'ni bu 20 da turib turaversin. Okey. Xuddi shu holatda mana bundoq mana tashladim toshni. Misol uchun deylik. Bundoq kichkinalashtirdim. Ozgina kattalashtirdim. Bundoq qildim. Bunga bizni triton berishimiz kerak. Triton ozgina ko'kroq rangga tortamiz. Ko'k ochroq rangga. Keyin bunga ozgina fast box blur beramiz. Okey, buni 2 1 50. No, примерно mana. Ko'rasizlarmi? Bu narsani ishlatishni ham bilish kerak. Xo'p, bu yerda mayli, okey, gul qo'ygan ekanlar, flower. Flowers. Mayli, biz ham gul qo'yamiz. Okey. Flowers desam gul chiqib ketdi. Prям gul chiqib ketdi. O'simlik. Va mana bu silishgan xunukda. O'simlik nima bo'ladi? O'simlik. Plant. Okey. Osilib turadigan o'simlik kerak, osilib turadigan. Asojdayu. Misol uchun mana bu. Sigaret qo'ydim. Xo'p, bunday qilaman buni. Bunday qilaman. Buni PNG varianti bor, mana shuni olib turaveramiz. Bu yoqqa tashlayman. Bunga ham color range. Bunda tashlayman. Okey, mana. Ozgina mana ko'paytirib qo'yaman. Bundoq qaytib turib, men o'zimizning videomizga qaytaman. Ustiga tashlayman bunga. Ozgina scale bilan kichkinalashtiriraman. Buni teparoqga ko'tarib qo'yaman. Xo'p, например, mana shunaqa qaro. Xo'p, endi bunga biz triton berishimiz kerak. Triton bergandan keyin ozgina fonini ochroq ko'k qilib qo'yishimiz kerak. Misol uchun mana shunaqa. Bu yerga fastbox blurimizni copy, bu yoqqa paste. Ya'ni mana ko'rasizlarmi? Bu yerga rangsini ko'ringlar-da. Ya'ni bu yerga hozir men buni ozgina birga bir qilmadim. Mana shuni birga bir qilib qo'y, yana gapiraversan, birga bir qilmading, unaqa qilmading, bunaqa qilmading. Gap bo'lmasa 600. Ozgina bundoq qilamiz, ozgina buni bundoq qilamiz. Mana bo'ldi. Endi birga bir bo'ldi. Bu yerda mana ko'rasizlarmi? Bu yerdagi fonda bitta ko'ringlar-da mana. Mana bunaqa ko'ringlar-da.
Endi bu yerdagi bitta fonni ko'ringlar. Qay darajada xunuk. Misol uchun o'zinglarni, misol uchun mana montajlardan, o'zinglarni mana motionlardan kelib chiqqan holatda men примерно referens ko'rsatam, qanaqa ranglardan foydalanishi farqini ko'rdinglar. Ya'ni bu yerdagi narsa bilan bu yerdagi narsani qaysi biri ko'zingizga yoqyapti? O'zingizlar xolis fikr bildiringlar mana. Kommentariya degan narsa bor YouTube'da, bemalol yozib qoldirsanglar bo'ladi. Mana. Bundoq qaranglar mana. Bu yerdagi fon bilan bu yerdagi fon juda ham katta razницasi bor. Menda hamma narsa, ya'ni nima desam ekan, bir-biriga mos tushgan. Bemalol qanaqadir element yoki mana misol uchun mana shuni men hozir freeze frame copy paste tashlayman. Odamni yuzini ishlatayman mana shu yerda. Odam yuzini bundoq qilaman. Qani bu yerdagi orqadagi dumalog'im. Bundoq qilib turib, bundoq qilib alfabet qilib qo'yaman. Ozgina pastroq tushiraman. Ozgina ko'tarib qo'yaman 300 ga. Endi buni yana ozgina kattalashtiraman. 320 qilar ekanman. Bo'ldi mana. Ko'rasizlarmi? Endi buniga chetiga bitta strok beraversanglar, bundoq qilib, buni oq strok beraversanglar, mana. Ko'rasizlarmi? Qanaqa chiroyli narsa chiqyapti. Xohlasanglar mana bu yerga qo'pol gaplashing, konsultni hurmat qiling. Bu yerga yozamiz. Qo'pol gaplashing, konsultni hurmat qiling. Misol uchun o'zlarining tekstini yozdim mana. Bundoq tashladim. Bu yerda men qora rang qilib qo'yishim xato. Bu yerdagi mana bu och rangni olib turib, ustiga tekstimizga bundoq paste qilib qo'yadigan bo'lsam, bo'ldi, vse. Nima muammo? Mana bu yerdagi narsani qaranglar-da, bu yerdagi narsani qaranglar. O'zi в целом bunda olib qarasanglar, mana bunaqa tosh, mana bunaqa gul umuman kerak emas narsa. Bu meni shaxsiy fikrim. Bu narsani qanaqa qabul qilishinglar, menga qorong'u, lekin bu meni shaxsiy fikrim. Bu narsadan umuman foydalanmaylar. Bu narsa juda ham xunuk. Nimani hisobiga? Misol uchun buni hozir freeze frame-ni o'chirib turay. Misol uchun bu bolani foni gulga aloqador emas. Bu bolani foni ekspertning o'tirib tushuntiryapti. Bu yerda asosiy narsa minimalizm bo'lishi kerak. Bu yerda mana bunaqa gul berib, mana bunaqa tosh berib, nima keragi bor? Savol sizlarga mana bunaqa tekstura berib nima keragi bor? Vot, sizlarga maslahatim, bunaqa narsalardan foydalanmang. Ya'ni tosh, mana bunaqa narsalardan. Asosiysi shape'lar bilan ishlanglar. Mana bu shape animatsiya qilinglar, boshqa narsa qilinglar. Ancha skromliroq, ancha ishinglarning sifatini ko'rsatib ham qo'yadi. Vot. Xuddi shunaqa, ya'ni sizlar mana bunaqa narsalardan juda ham miyalardan udalit qo'ringlar, iltimos. Udalit qo'ringlar. Tekst miyalardan udalit qo'ringlar. Hayot payotingizga kirgizmanglar mana shunaqa narsalarni. Vot mana. Men o'zi bunaqa narsalardan deyarli foydalanmayman. Agar mana bu sohaga oid bo'lmasa, misol uchun travel yo'nalishi bo'yicha bo'ladigan bo'lsa, travelda motion qilayotganingizda okey, mana bunaqa tosh, gul qo'shsanglar bo'ladi, lekin imенно ekspertingda o'tirganda bunaqa narsa shart emas. Xulosa qilib aytadigan bo'lsam, xullas bizni orqa fonni och qilishimiz kerak, liba to'q. Lekin bitta narsa bor. Misol uchun sizlar Instagram reels ko'rayotganingizda ko'rasizlar, o'tkazasizlar, scroll qilayotganingizda sizlarga qanaqadir och rangdagi fon chiqib qoladigan bo'lsa, bitta sizlarni fokusinglarni tortadi. Nimani hisobiga? Chunki orqa fonimiz och, slishkim yarki bo'ladi. Misol uchun sizlar ertalab uyqudan turgan paytingizda, uyqusirab telefonni yoqqan paytingizda ko'zinglar qamashib ketadi-yu, prям och rang turganda. Vot, xuddi shunaqa narsa sizlar ham scroll qilayotganingizda och rangdagi fon chiqib qoladigan bo'lsa, sizlarni bittada e'tiboringlarni tortadi. O'shaning uchun men har doim orqa fonni och qilaman. Mana misol uchun bu yerda ko'rsatib o'tadigan bo'lsam, orqa fon asrorikida och, bu yerda ham albaykada ham och. Vot, xuddi shunaqa, ya'ni sizlar orqa fonni qanchalik darajada och qiladigan bo'lsangiz, fokus orta olishi osonroq bo'ladi. Undan keyingi narsa, sizlar rang tanlashda har doim videoni o'zidan foydalaninglar. Agar sizlarning ekspertlarning qanaqadir brend book, undan tashqari imенно mana shu rangdan foydalanishingiz shart degan narsa bo'lmasa, sizlar bemalol videoni fonidan kelib chiqib turib rang qilinglar. Xullas shunaqa gaplar. Sog' bo'linglar, charchamanglar. Keyingi darslarda ko'rishguncha.